Kim quyidagi 8 ta ishni qilishlikka qodir bo'lmasa, uni o'rniga boshqa bir 8 ta ishni qilsin deydi hukamolar. Ya'ni 8 ta ish borki, bu albatta insonni Allohning huzurida darajasini baland bo'lishiga sabab bo'ladi. Kim kechasi bilan qiyomul laylda turgan odamni savobini topmoqchi bo'ladigan bo'lsa, kunduzlari gunohdan o'zini tiysin. Kim nafl ro'zalarni tutishlikka qodir bo'lmayotgan bo'lsa, tilini tiysin. Kim olimlarning fazilatiga, olimlarning darajasiga yetmoqchi bo'lsa, lekin imkoniyati bo'lmayotgan bo'lsa bunga fikr yuritsin deydi. To'rtinchisi, kim Alloh yo'lida yurgan kishilarni ajriga yetmoqchi bo'ladigan bo'lsa, uyida o'tirgan holda shaytoni bilan jihod qilsin deydi. Beshinchisi, agar kim Alloh yo'lida sadaqa qilayotgan kishilarning ajrini topmoqchi bo'ladigan bo'lsa-yu, lekin qodir bo'lib imkon bo'lmayotgan bo'lsa bunga, eshitgan ilmini boshqalarga o'rgatsin, sadaqa qilganlar qatorida ketadi. Oltinchisi, kim haj qilishgan, haj qilishlikda ajrini topmoqchi bo'lsa-yu, lekin haj qilgani imkon bo'lmasa, jum'ani o'ziga lozim tutsin. Haqiqiy obidlar darajasiga yetmoqchi bo'lgan kishi odamlar o'rtasida adovat, gina kudurat tarqatmasin, obidlar qatorida bo'ladi. Ana shu aytilgan 7 ta narsani bitta so'z jamlayaptiki, o'ziga yaxshi ko'rmagan narsani mo'min birodarga ravo ko'rmasin. Agar shu holatga yetgan bo'lsa, aytilgan 7 ta narsaga ega bo'ladi degan. O'ziga yaxshi ko'rgan narsani